Aka bu o'sha Malibu'ni puli ketgan, ya'ni bitta Malibu'ni puli sarflangan joy. 1 kvadratdan boshlagansiz. 1 kvadrat 2 million bo'ladi-ku. Ha, o'sha burchakka 1 kvadrat solgansiz, xolos. Ko'pchilik ishonmaydi, hisob kitobga to'g'ri kelmaydi. Shu o'sha haqiqiy Kaliforniya qizil chuvachangi. Siz 2 milliondan boshlagansiz. Bundan 8 oy avval, deyarli 1 yil oldin 2 million so'mdan boshlagan yaqinlashib qoldi shogirdim. O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. Qoraqalpog'dan Baqonobodgacha kerak. Hamma viloyatlarda. Buni isbotlashdi, sporlashdi kerak yo'q-da. Bu isbotlanib bo'lgan. Bo'lgan, isbotlanib bo'lgan narsa. Demak, boshlayman deyishgan obunachilarimiz bo'lsa, to'g'risi 3 kun yoki 4 kunda joylang tayyor bo'lsa, akamizda chuvachaylar bor. Dastavka qilib beriladi, narxini kelishasizlar, o'rgatishadi. 3-4 kunda ichida shu biznes boshlanadi. Bitta narsa yo'q. Prosta avion betta 1000 kvadrat. Mana shu yerda 1000 kvadrat. Birinchi o'rinda boshlash. Boshlash kerak. Keyingi bosqichlar bosqich ketaveradi, mana. Realni shu ishni bajarib o'ylamishlarmiz-da, shuncha chiqsa qayerga sotamiz deb buni. Klient serob. Serob bu narsaga muammo emas. Bahor kuzda uyingizdan kelib ketadi. Siz chiqanaqa berasiz, texnologiyasiz. Yerni o'zim tekislab turib, bo'yni solib, chuvachin boqamiz. Ana tabiiy sharoit, eng tabiiy sharoit shu. Shuni bilasan, kilosi. Sharoitga qarab. 2000 so'm bir kilosi, 2000 so'm. Bu hozir 70%, 80% tipli sochlar olyapti. Boshida ishonchim bo'lmagan. Alega dehqonchilik kerak. Ishlatmaydi, o'xshamay qoladigan fikr ham bo'lgan. Mana o'zimizning xonadonimiz mana shu yerdan boshlangan. Chetdan suv topishni boshlaganmiz. O'zim shu biznesni xudo xolasa boshlamoqchiman. O'zi anchadan buyon qiziqib YouTube videolarni ko'rib kelayotgan edim. Xudo xolasa. Nasib ekan. Bu yaxshilik. Yaxshilikka bo'lgan ekan, nasib ekan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar, uzoq yaqindan kuzatib borayotgan jamiki mo'min musulmonlar. Juda ko'pchilik mana Abdulshkadan Sarloxani o'qib o'tganlaringdek, men o'zim anchadan buyon qiziqib kelayotgan biznes, ya'ni begomiz biznes haqida video olib, sizlarga taqdim etishga harakat qilaman. O'zim boshlamoqchi bo'lgan biznesni sizlarga tavsiya qilyapman. Men o'zim gaplashib, o'rganib shu sohani to'g'risi o'zim boshlamoqchiman. Ya'ni 8 oyda qanday natijaga erishish mumkin bu biznes turida? Va akamiz ko'rsatib o'tamiz, hozir videolar davomida bafurjo xudo xolasa ma'lumotlar beriladi. 6 oy mehnat va 6 oylik mehnatning 2 oylik natijasi ko'rib turganlaringdek, Gentra. Bu asosiysi emas. Bu asosiysi emas. Ya'ni 6 oylik mehnat jarayonidan keyin 2 oylik natijaga Gentra olishgan va bitta Malibu'ni pulini e'tibor beringlar, 30 ming dollar atrofida shu biznesni rivojlantirish uchun tikishgan. Bu insonni, demak, qiziqqan bo'lsalaring, akamiz ko'rsatdingiz, Zohiddin akamiz shu sohani mutaxassis desak bo'laveradi, aka. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Ism familiyam Muhsin Zuhriddin. Hozirgi kunda tadbirkorman. Biz tadbirkor yo'nalishimiz Kaliforniya qizil chuvachalarni boqish va begomiz ishlab chiqarish uy sharoitida, dala sharoitida. Mana shu biznesni yuritib, hozirgi kunda klimalar yutyapmiz, mas'uliyat cheklangan jamiyatlar yutyapmiz. Qisqacha shularda ish jarayonlarini sizlarga tushuntirib boramiz. Xo'p. Aka, ko'pchilik hayron bo'lishi mumkin-da, 6 oylik mehnat va 2 oylik natija Gentra. Aynan Biogomusda. Ko'pchilik qiziqtirgan narsa ham aynan mana shu mehnati va daromadi. Buni siz batafsil videolar davomida xudo xolasa tushuntirib aytib o'tasiz va realli natijaga erishgan inson, mana Biogomus bo'yicha realli natijaga erishgan inson Zohiddin akamizni misollarida bu biznes turini ko'rib chiqamiz. Yana bir bor qaytaraman, men o'zim shaxsan nihoyatda qiziqqanligim uchun shu biznes turini xudo xolasa boshlamoqchiman. Akamni mana ustoz qilib olaman, maslahatlarini olib va bosqichma-bosqich oyda bir marta yoki ikki marta video qilib sizlarga ko'rsatib boramiz. Zohiddin akamning kanallari, ijtimoiy tarmoqlari videoning opisaniyasida bo'ladi. Kirib, xudo xolasa o'zlarini kunlik rejaga asosan videolar chiqarib borishadi, xudo xolasa ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borasizlar. Bu biznes turini asosiysi mehnat va ma'lum darajada sarmoya kerak bo'ladi. Siz 2,5 milliondan boshlagansiz. Bundan 8 oy avval, deyarli 1 yil oldin 2,5 million so'mdan boshlagan. Bu hozir 250 dollarga ham bormaydi. 250 dollar pulni boshlab shunchalik natijaga erishish to'g'risi ko'pchilik aqliga sig'dira olmaydi. Bor, demak, bu soha bo'yicha bilimni olgan insonlar bundan ham yaxshi natijaga erishishi mumkin. O'zlariga bog'liq. Misol uchun shu 2,5 million so'm pul bilan hech qanaqa biznes boshlab bo'lmaydi hozirgi kunda-da. Shunaqa katta avion beradigan biznesni o'zi yo'q-da hozirgi kunda. Biz shu sohaga kirishdan oldin majburiy ijroda ishlardik. Ma'lumotimizni olish, nimada Farg'onada o'qiganmiz, shu MIT'da ishlab turib, keyin bu sohaga o'tib ketdik tadbirkorlikka.
Bu tadbirkorlik her bitta inson biznesi sevib qiladigan bo'lsa, Alloh unga haqiqiy barakani ham beradi. Mana shu baraka degan so'zni ko'proq biz aytamiz. Barakali biznes turi ekan bu. Hozir sizlarga shu narsani qisqa qilib tushuntiraman. 3 bosqichda. Demak, ichkarida hozir hovli o'zingiz hovlingizda boqyapsiz, uy sharoitida Kaliforniya qizil shuvalarni boqilyapti. Keyin asosiy qismi o'sha Malibu'ni puli tikilgan joyda bo'ladi inshaalloh. O katta abiyom. Zo'rdan aka, asosiy bosqich shu joydan boshlangan, ya'ni o'zingizni hovlingizdan. Mana kichkinagina tom orqadan asosiy bosqich boshlangan, mana ko'rib turganlaringizdek, joylar tayyorlangan, shlaka bloklar. Endi bu ikinci bosqich adashmasam, birinchi bosqich o'sha go'ngni ishlov berishdan boshlanadi aka. Sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, Kaliforniya qizil chuvalchalarni boqish uchun birinchi o'rinda har bitta insonga joy kerak bo'ladi, ma'lum bir. Bir sotimi, ikki sotimi, uy sharoitida-da. Mana shu bizning xonadonimiz. Mana shu yerda paya, kartoshka ekardik har yili. Dehqonchilik qilardik-da. 100 kilo, 200 kilo kartoshka olasizmi, yo'qmi? Mana shunaqa band qilardi. Bu sohaga kirib kelganimiz bizdan sizlarga o'xshab YouTube'ga kirib, mana shu ma'lumotlarni o'qib turib keyin boshladik. Xo'p, birinchi o'rinda kerak bo'ladi shunaqa joy tekislab oladi. Joy bilan tekislab olib turib, xohlasangiz shunaqa shlaka bo'lib terishingiz mumkin. Xohlasangiz. Xohishlarga ko'ra. Xohishga qarab, dasturga qarab turib. Bo'lmasa shunday go'yni o'zidan qilinsa ham bo'ladi. Bu shlaka bloq qo'yishimizdan sababi sifatli chiqishi uchun. Joyda sifatli chiqishi uchun. Ham atrofga yoyilib ketmaydi. Atrofga yoyilib ketmaydi. Yoyilib ketmaydi. Keyin misol uchun ikkinchi bosqich chuvalchaklarga beriladigan oziqa. Oziqaga keladigan bo'lsak, bu 3 oyli, 4 oyli mana shu oddiy uy sharoitida hamma uyda bor. Mana shu molni go'ng. Oddiy o'g'it. Ha. Go'ngda? Go'ngdan. Mana misol uchun bu go'ng qanaqa go'ng bo'lishi kerak? O'ta eski ham bo'lmaydi, o'ta yangi ham bo'lmaydi. Mana shu narsani mana ochib mana yumshoq holatda go'ng. Bosganingizda shakli o'zgarilyapti. Mana shu holatda go'ng bo'lsa, bizning ishimizga kerak bo'ladi. Yaxshi natija beradi. Mana shu holatda go'ngni birinchi o'rinda biz yuvib olamiz. Xohlasangiz lonks qilib, uy sharoitida masalan 1 pressdan kattada bu lonksingiz. Ha, 1 pressdan katta hozir bitta. 1 pressdan katta. Mana bitta gaz yuvishga mos keladigan lonks. Mana shunaqa yuvib olasiz birinchi o'rinda. Hamma joyga suv tegish kerak. Suv tegganda mana ko'ryapsiz, mana suv oqyapti pastdan. Mana shu molda CD-lari, har xil gazlari mana shu holatda oqib ketadi uy sharoitida. Zararli narsalar oqib ketadi. Zararli narsalar oqib ketadi. Mana shunaqa yuvib tursangiz bo'ldi. Bir kunda 2 soat mana shunaqa yuvasizda, yana bir kundan keyin buni chovib yuborasiz ketmoqdan yaxshilar. Xuddi mana shu jarayon yozgi kunida 2 marta, 3 marta bo'lish kerak. Bir kunda 2 marta, 3 marta yuviladi. Yo'q, bir kunda mana masalan mana shuni yuvasizda. Aha. 2 soat yuvasizda, ertasi kuni buni ketmoqdan chovib chiqasiz. Chopib yuborish kerak. Sevgandan. Mana shu narsa 3 kun davom etadi. 3 kun, 4 kun davom etadi. Shu yerda qilinadigan ish bo'lganligi uchun bu yerda hech qanaqa hid yo'q. Mana. Hid yo'q, hid. Hech qanday hid yo'q. 3 oyli, 4 oyli go'yinda mana hid bo'lmaydi. 3 oyli, 4 oyli go'yinda umuman hid bo'lmaydi. Bemalol buni uy sharoitida boqsiz bilamiz, bizdan qo'shnilar, aqlim 3ta qo'shnilar yashaymiz. Bir marta jalba bo'lgan yo'q bu narsada. Ha. Shundan qo'rqishlari ham mumkin-da ko'pchilik. Ko'pchilik. Hozir shogirdlar shaharda ham bor, Toshkentda ham bor kerak bo'lsa. Hech qanday bu yerda qiyinchilik joyi yo'q. Mana shu suv bilan yuvganingizda o'sha 5-6% hidi ham chiqib ketadi. Bor, hidi ham chiqib ketadi. Bor, hidi ham chiqib ketadi. Mana ko'ryapsizmi, suv uje kavuzga qarab oqib ketyapti. Ko'ring. Kavuz qizganmi? Agar kavuz bo'lmasa, o'sha yerga oqib chiqib ketsa ham bo'laveradi. Bu juda muammoli narsa emas ekan bu tarafi. Ha, bu birinchi bosqich. Mana shunday qilib yuvib olish kerak birinchi o'rinda. Bu tayyor bo'lgandan keyin biz hozirga endi chuvalchaklarni ko'rsatamiz. Asosiy bosqichga o'tiladi. Aha. Lonksiz bo'lmasa, yerdan ustidan bo'ladi. Mana yerda ham ko'ring. Mana shu yerda yuvganman, mana asparlarimizni ko'ring. Katta mashina kirada go'yinga. Shuncha bunday olib ketgan. Ha, katta mashina hisobiga hozir hovli ham sal chuqurlilik bo'lgan. Yangiligi mana shu yerdan bilsa bo'ladi. Mana shu o'zimizning xonadonimiz, mana shu yerdan boshlangan. Chetdan pul topishni boshlaganmiz. 2 sotiq dedingizmi? Agar 3 sotiqga 3 sotiq chiqadi, ha. 2 sotiq, 3 sotiq joydan boshlangan. Hozir katta-katta kerak bo'lsa gektar-gektarlab yerlar bo'shayotibdi-da. Ha, bo'shayotibdi. Foydalanilsa mana qanaqangi biznes, foydali biznesligini tushunib yetishadi. Tushunsa sizlarga 3 bosqichda tushuntiraman bu situatsiyani boqishda. Uy sharoitida, dala sharoitida,
Keyin bo'sh o'tgan, masalan, hammaning ham uchastkasi bor, bo'sh o'tgan. O'sha joylarda boqishda tushuntirib ketaman. Bu demak uy sharoitida. Demak, videoni kuzatib boringlar, o'tkizdirmasdan iloji boricha ko'ringlar. Sizlarga qiziqtirgan ma'lumot o'tib ketib qolmasin. Uy sharoitidan keyin dala sharoitidagi boqish usulini ham ko'ramiz. Shu boramiz. Mana, ko'ryapsizlar, agrotda hech qanday narsa ekilgani yo'q. Faqatgina chuvalchang. Faqatgina chuvalchang boqamiz. Mana joylardan ko'ring. Eni 2 metr, masalan, bo'yini olib ketaverasiz. Ha, eni 2 metr. Hozirgi siz standartingiz bo'yicha 2 metr qilingan. Ha, yangi standart bo'yicha 1.5 metr qilindi. Ha, yangi standart. Uning o'ziga sirlari bor. 1.5 metr qilganimizning o'ziga sirlari bor. Buni videoda video ichida aytib ketasiz, xolasa. Nima uchun 1.5 metr qilinyapti? Bundan ko'ra 1.5 metrda nafas yaxshiroq. Effekti. Mana ko'ryapsiz, suv oqishini mana shu narsa chiqib ketadi. Suv oqib chiqadi. To'q rangli suv bo'lib oqib ketadi o'sha go'ngdagi, demak, ziyon beradigan narsalar chuvalchangga misol yeyish uchun tayyor bo'lib qoladi. Ozuqasi shu, asosan shu ozuqasi. Buki xohlagan suvingizni yuvasiz, kachalka suv deb yuvasizmi? Mana bu narsa oddiy poxol. Mana oddiy biz guruch qo'yasiz, poxol. Bu nimaga? Mana ko'ring, namlikda ushlaydi bu. Mana ko'rasiz, nam turibdi. Tuproq qurib ketmasligi uchun bu asosiy. Nima qurmaslik uchun? Chuvalchaklarga berilgan ozuqasi qurib ketmasligi uchun. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu chuvalchak ishlab turgan jarayoni. Mana go'yini holatini ham ko'ryapsiz, namligini ham ko'ryapsiz. Mana bu chuvalchaklar bo'ladi. O'zi ko'rinishni boshladi u. Mana chuvalchaklar ishlash jarayoni turibdi mana. Bismillah. Mana. Atrofki. Juda zichmi? Mana chuvalchaklar mana ishlashni boshlagan, zich holatda ishlayapti mana. Shu o'sha haqiqiy Kaliforniya qizil chuvalchang. Kaliforniya qizil chuvalchaklar mana shular. Ishlab o'tishibdi mana. Mana tuxumlar. Ko'rinyaptimi? Ha, ko'rinyapti. Kichkinagina sariq sariq. Ha, mana shu narsa tuxumlari bo'ladi. Mana shu yerdan ko'payaveradi. Mana bu yerlarda ham tuxumlari bor. Ishlayapti. Mana bu shu balog'i yetgan Kaliforniya chuvalchangi, mana belida belbog'i bor. Mana ko'ryapsizmi? Mana belda belbog'i bor, mana shu belbog'i borlar tuxum qo'yishni boshlaydi. Voyaga yetgan. Ha, voyaga yetgan deylar. Bularda keyin eshitishim bo'yicha erkak moda ajratilmaydi-da, bular ko'p o'zidan o'zi ko'payish imkoniyati ikkalasi chatishib tug'iradi. Mana shunday. Ya'ni ko'payishi ham juda tez bo'lardi. Qarang, mana xudo bir barakasiz-da. Men buni tuxumlari bilan rostdan maqtagim keladi. Mana qarang, homiladorligini qarang. Nimaga maqtagim keladi? Odamni bo'y qiladi. Bo'y qiladi. Bu narsanichi ko'pchilikka gapirgim keladi-da. Sababi oylik ishlagan odamman-da men. Oylik bir oy kutganman. Ha, buni misol uchun mana hozirgi kunda salkam 300 yillikka yaqinlashib qoldi shogirdimiz O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. Qoraqalpog'dan Baqonobodgacha kelyapmiz. Qana viloyatlarda shogirdlarimiz bor, dastlabki yetkazib berib. Deyarli shunaqa joy qildirganman ularga ham. Hammalariga? Ha, o'zimda qilib joy qildirganman. Shtobi yaxshi effekt bo'lsin. Siz o'zingiz mana oliy ma'lumotlisiz, diplom egasisiz. Lekin tadbirkorlik qilyapsizki, insonlarni ish o'rni bilan ham ta'minladingiz. Mana hozir ishchilaringiz ham bor. Borsak shu joyda ko'ramiz. Shogirdlaringiz bor. Ancha-muncha insonni ish bilan ham ta'minladingiz. I shogirdlaringizni yana o'rgatyapsiz, yana ular ham ish kimlardir ish bilan ta'minlashadi, xudo xolasa. Chuvalchang sotgan bilan bitta ish bo'lib qolmaydi-da. Uni misol chuvalchang olgandan keyin qancha vaqtda go'ng berish kerak, qachon suv berish kerak, ha? Bu narsani misol uchun issiq tarafi bor, sovuq tarafi bor, qishda qanaqa nima qarash kerak, yozda nima qilish kerak, hamma narsani tushuntirib o'tamiz. Misol uchun mana shu poholni berishimizdan maqsad sizga ko'p narsalarni berib ko'rdik-da, misol salqin qilishlik uchun. Poholda shunaqa zo'r xususiyati borki, mana poxol bunday qilganingizda ochilaveradi bu. Ja bitta qolib ketmaydi-da. Keyin yopganingizda namlikda o'ta yaxshi ushlaydi bu. Keyin suv kuyilib o'rgandan keyin bu poxol pirsanib-pirsanib ko'rpa vazifasini bajaradi. Bu narsani qilmasangiz bit optu bo'lib qoladi-da. Ha, quyosh namlik qochib qolishi mumkin-a quyoshda. Ko'proq kuyish ko'rib qoladi. Nam turish kerak. 60, 70, 80% nam tursa chuvalchak yaxshi ishlaydi, harakati zo'r. Qanchada tayyor bo'ladi? 3 kunda go'ng yuviladigan bo'lsa, 3 kunda go'ng yuvishga vaqtingiz ketadi. Mana uzoq 1 hafta. 1 hafta bo'lsa, joy tayyorlashga 1 kun vaqt ketadi. Masalan, mana shlakobloyda qo'yish oson narsa. Tagini, tagi yer bo'lgani yaxshi.
Yerdan mesela qo'rqmasan suvni beraverasiz, yer tortib ketaveradi. Beton joyda boqsa ham bo'ladi, ertada suvni o'sha o'zi normasiga qarab berish kerak. Chunki tayyor suv tortmaganlik hisobiga suv cho'kindib qoladi. Cho'kindib qoladi. Demak, boshlayman deyishga obunachilaringiz bo'lsa, to'g'risi 3 kun yo 4 kunda joylaring tayyor bo'lsa, akamizda chuvachanglar bor. Dastavka qilib beriladi, narxini kelishasizlar, o'rgatishadi. 3-4 kunda ichida shu biznesni boshlashlaringiz mumkin. Qiziqqan insonlar bo'lsa, sirasi bu biznesga kirib kelishlaringiz mumkin. Mana u tarafga ham o'tib boramiz. Hozir meni qiziqtiryapti, nimadagilar, yashidagilar. Tushuntirib o'tdi. Yuvilgandan keyin baqa olib chiqib qo'yamanda. Keyingi etapda oziqqa berish uchun yuvilgandan keyin sirgitib beriladi. Shilta holda berilmaydi. Shuncha olib chiqib qo'yamanda, poxolda ochib turib, oziqasi berib qo'yadi. Yana tashlab yuboradi. Begonmisi, kilosi tonnasi to'kib yuboradi. Demak, bu biznesda ham o'ziga yarasha sirlari bor, hurmatli obunachilar. Sirlarini o'zining mutaxassislaridan o'rganib boshlashlaringni maslahat beraman. Mana tomar shunaqa suvga qo'yiladi. Ko'rasiz. Kuniga necha marta endi? Bir mahal hozir yozgi kunda har kuni beryapti. Bir mahal. Bir mahal berilyapti, chunki havo ham issiq bo'lyapti. Qish kunida ob-havoga qarab berasiz. Yomg'irli, qorli bo'lsa bermaysiz. Suv shart emas, o'zi namlik o'zi yetadi. Agar misol uchun quyoshli bo'lsa, namlab turasiz. U ham 10 kunda bir, bir haftada bir. Havoga qarab, ob-havoga qarab suv berasizsa, qishdagicha xavfliroq. Oddiy motor. Bu shu yuvib turish uchun bitta kachatka qoqilgan. Mana buni ko'ryapsiz, sirgitilyapti. Bu yuvilgan tayyor go'ng. Berishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Bu ham juda qurib ketmasligi kerak. Yo'q, juda qurib ketmas. Sal namligi qolish kerak. Bo'lgandan keyin bir 2 marta sirgigandan keyin bersangiz, yaxshi bo'ladi. Yana ustiga suvni berib, namligini 70-80 qo'yaverasiz. Ushlab turaveradi. Va shu har bir nimada o'ziga yarasha mana qanchadir miqdorda bor. Chuvachanglar ko'payapti. Xonadonimizda hozir 300 kvadratdan necha oshiroq chuvachagimiz bor. 300 kvadrat. Ha, mana shu xonadonimizda 300 kvadrat. Joyimiz yo'q qoldi-da. Mana shu joyda yaqinda qildirdik. Mana shu og'ilda. Balkam bir 50 million 60 million pul ketdi mana shu yerga. 2 qavatli qilib, o'qishga joy qildim, qishga boqishga. Pasi ham inkubator rejimda. Ha, uni ko'ramiz, juda qiziqtirdi. Qishki rejimda boqish uchun mana tana joy qilishgan. Bu buni keyin to'xtalamiz bunga, o'sha begomimizni ajratib olish uchun. Ha, bu ishlar mumkin. Bu qishki joy. Qishki joy. Nimaga qishki? Buni tashqarida boqsiz ham bo'ladi, qishda ichkarida boqsiz ham bo'ladi. Shuni bilinglarki, chuvachilik sohasidagi mutaxassislar buni yaxshi bilishadi. Qishda chuvachilar sal sekinroq ishlaydi, sovuqlik hisobiga. Bugun mana ko'rdim, -12-13 ham bo'ldi. Sovuq bo'ldi. Bog'da temperatura sovib ketdi. Endi vohota bilan yaxshigina sovuq bo'ldi. Bu joyda poxolni keragi yo'q. Usti yopiq zanda bog'yapsizmi? Poxolni qo'yilmaydi, chunki bu o'zi salqinda. Tashqarida poxolni vazifasi mana shuni salqinni ushlab turish uchun. Mana ko'rasiz, bu o'zi ishlab bo'ldi chuvachilar. Ha, bu juda tayyor bo'lib qoldi bu. Begomos bu bo'ldi. Buni erasam bo'ldi. Ha, original. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda mayin. Juda mayin. O'sha bu go'ying bo'lgan o'zi asli. Ha, tayyor o'g'it. Ha. Mana chuvachilar ishlayapti. Tabiiy o'g'it. Bu chuvachilar hozir qornini ochqotyapmiz. Buni o'ziga sirlari bor, mana chuvachilar ozib ketgan. Ovqat kam berasiz bunga, deyarli bermaysiz, suvni ham jicha qisasiz. Sababi begomusni olishdan oldin mana shunaqa jarayonlar ketadi. O'ziga yarasha demak, sirlari bor, sirlari bor. Bosqichma-bosqich bular bajarib kelishsa, xudo xolasa olishgan insonlar mana bosqichma-bosqich o'zlarini tushunasan, kilosi 2000 so'm. Sharoitlarga qarab. 2000 so'm bir kilo. Kilosi 2000. 2000 so'm. Bu hozir 70%, 80% teplitsachilar olyapti, gulchilar olyapti, dehqonlar olyapti. Mana misol uchun shaxsiy o'zim fermer shogirdlarim bor. Juda katta obyomni chuvachilar olgan, o'zlarini o'sha dala sharoitida foydalanishni boshlashdi. Ekinga demak solishyapti. Juda kuchli narsa bu. Bu hozir demak biz o'zimni shaxsiy ma'lumot yig'dimda, mana qiziqqanimdan keyin o'zimga internetda ko'rib boshqa qilib qiziqib yiqqanimda ma'lumot yig'ganimda hozir o'sha ekinga asosiy urg'u qaratilyapti. Mazasi, mevalarni juda mazasi yaxshi bo'lar ekan. Tez bo'lar ekan begomus solinganda. Keyin yerda ko'p ham charchatilmas ekan. Tabiiy o'g'itligini hisobiga yer nima deydi? Qo'pol qaytganda narkoma qilib qo'ygan ekanmiz-da biz anaqa dorilarni, har xil tabiiy dorilar. Odamlar hozir hamma tushunib qoldi. Puli bor odam ximikatga bo'lgan narsani yemayapti. Chunki hozir hamma tri organizm bo'lgandan keyin uzoq yashashni xohlaydi. Uzoq umr ko'rishni, kasal bo'lmaslikni xohlaydi. Bu degani o'zim bu dori sohasida ham 3 yil to'liq ishlaganman-da. Bu tabiiy narsaga qiziqqanim mana shu yerda ham bo'lgan.
tabii doğrular bilen çoğulanganımız, satkanımız bir vaxtlar. Bir firmanınkini. Uşanda fakat etilerdi ki, tabii neyse yiyiler deyilerdi de. Vıraçlardan tabii. Bırakılgı vıraçlar uzun yazgan resepti uzun içmeydi hatta ki. Şimdi bu neyse, bu 100 volt tabii. Mineral uğut bu. Kimik edilmez. Şu kimik edilerden 5-6 bırak güçlüğü neyse. Güçlüğü neyse. Bunu bilgenizde bu yer bilen, bunlar yığılıp kuruşardı. Çolak kuruşardı. Ev geldiğime de var. Bu yerde birinci oranda namlılığını şöyle. Şu tarkibi diyeceğim. Yerge kuvvetini verirdi. Usumlik soğuganızdan, usumlik ikilgenden ki, usumlik tarihe tiz bu surlarda, su kuyulgenden ki, hemen şu maksulun, pamlarım, badırıyım, darahlarım, tabi ravişte, uğut ogenden ki, uzun tabi ravişte meyve verirdi, şırın verirdi. Çıraylı bulardı, bazıları meyveler, yesiz mazda yok. Bu hem çıraylı, hem mazda bulan. Bunu ispatlaştı, sporlaştı gereği yok da, bu ispatlandı, bu ligin. Bugün ispatlandı, bugün nasıl? İspatlaştı gereği. Elbette. Çünkü bu şagirdimiz bunu, dehqonchilikda, tiplisida foydalanib bo'lishdi. Rahmatlar deya aytib bo'lishdi. O'zimni dehqonchilik sohasini oldin tushunmasdik. Endi bu sohaga kirgandan keyin ilojat tushunishdi, o'rganishga majbur ekansiz. Buni demak bitta o'zlaring uchun emas. Aytib o'tganimizdek, videoda ham aytdik, yana takror aytyapmiz. Jamiyat uchun foydalaning bo'ladi. O'zlaring biznes yuritasizlar, ish bilan ta'minlaysizlar juda ko'pchilikda shogird chiqasin akamizga mana to'g'risi juda minnatdor bo'ladigan xalqimiz chunki 300 ga yaqin 350 ga yaqin shogird chiqarishgan. Mana hozir ham shogirdlar ko'payishyapti. Ul shogirdlari ham shogird chiqarishyapti. Demak, bir qancha oilalar ish bilan ta'minlanyapti va asosiy foydalardan biri tabiiy o'g'itni butun O'zbekistonga mana tarqatishyapti. Xudo xohlasa eksportga ham chiqarishadi. Tabiiy o'g'it. O'sha ximikatlardan xoli bo'lgan mahsulotlarni mana shu o'g'itda yetishtirib chiqariladi. Bu dunyo miqyosida avvaldan ma'lum bo'lgan. Bizga endi mana tarqayapti, endi mana qiziqish ortayapti bu narsaga. Bu biznesda hozircha raqobat qanaqa aka? Bizda raqobat deyarli yo'q hozir. Raqobat bor. Chunki hammamiz bir-birimizdan hamkasbimiz, ustozlarimiz bor. Bizning vodiyda juda ko'p bizning mutaxassislar bor. Bu soha bo'yicha juda men ularga hurmat qilaman. Ismini aytishim mumkin. Alajon aka ustozimiz, Qodir ali do'stimiz, mana shu yerda Rustam bank ustozimiz. O'zim ustozim Elbeyga Toshkentli, Qabrayli, Dovron akalardan chuvalchini olganman. Hamma bilimni, sirlarini shular menga o'rgatgan. Mana shu yo'nalishda. Demak, hozir mana raqobat deyarli yo'q bu sohada. Yani, raqobatni ham hisobga olishadi va biznes bo'lgandan keyin sog'lom raqobat ketyapti. Demak, bir-birlari bilan gaplashib, bu narsa bo'yicha ham maslahatlashib, nima yangiliklar bo'lsa bildirilyapti. Demak, sizlar ham shu sohaga kirib kelsanglar, albatta bu sohaning ichida bilimlar beriladi. Inshaalloh men harakat qilyapman. O'rganishga men o'zim ham xuddi shu biznesni yuritaman, yo'lga qo'yaman inshaalloh. Ya bitta misol uchun mahalla chuvalchini boqqan taqdirda ham uni narsasi sotilmay qolmaydi. Chunki bu yerga o'zga talab juda yuqori. Juda yuqori. Ayniqsa hozirgi kunda. Ha, kecha kun mana misol zakazlar kelyapti. Qaysi bittasi berasiz bu yerga bo'lsa? Bu 4 oy, 5 oyda bo'ladigan narsa bo'lsa, hamma qiladigan bo'lsa, aytaman, hamma sotaveradi. Sotaveradi. Eng qizig'i bu eksportga chiqishga nimalar boshlandi. Tayyorgarlik bor eksportda. Tayyorgarlik boshlandi. Endi misol biz mahallani qiz berolmayapmiz, hali unga bor. Buncha katta abyonda qilish kerak. Demak, ko'pchilik boshlasa, bitta bo'lib ham eksportga chiqarish imkoniyati bor. Eksportga endi ozgina mahsulot chiqarilmaydi, eksportga tonna chiqariladi. Bo'lganda ham 1000 tonna bilan boshlash kerak. Kamida 1000 tonna. 1000 tonna. Endi mana ikkinchi joyda ko'ryapsizlar. Bu mana shu narsa tayyor bo'lgandan keyin, biogumus tayyor bo'lgandan keyin, chuvalchendi o'sha biogumusdan ajratish usuli bu. Mana shu yashillarga qo'yamiz mana. Xuddi mana shunday suvni quyiladi. Har kim suv quyib tursangiz, chuvalchaylarga mana yashikka beriladi suv faqat. Bu pastiga berilmaydi. Chuvalchaylar ana shu suv ichishga, yangi oziqaga avtomatik ravishda o'tadi. Ha, tepaga qarab chiqib boraveradi chuvalchaylar. Begumus o'zi qolaveradi pastda. Uni keyin elab olaverasiz. Bu bosqich 3 ta etapdan amalga oshiriladi. Bir haftadan 3 marta qo'yasiz. Mana shu yashillarni. To'la chuvalchin chiqadi. Maza qilasiz. Bu hosilingiz, daromadingiz. Hosil asosi. Demak, biogumusni ichida ham ma'lum darajada urug'lar qolib ketganda, 2-3 kundan keyin urug'lar ochib chiqadi, yana. U ham chiqib boraveradi. U ham chiqib boraveradi. O'sha 3 marta qo'yganingiz 90% chuvalchini olganingiz deganda. Agar 4-chi marta qo'ysangiz, o'sha bolasi ham o'zi tuxum ham olib chiqadi, u ham chiqib boraveradi. Yangi chuvalchilar ham o'sha ochib chiqqan bo'ladi ungacha. Mana tashqarida ham qo'yishingiz mumkin. Ha, bu joydagi ham hozir olinyapti. Ha, bu yerda ham mana bu ham begomus tayyor bo'lib qoldi. Hozir o'tishni boshladi chuvalchaylar. Bular yangi qo'ydim, o'shancha hozir ko'rinmaydi. Yaqinda qo'yildi hozir. Bular yaqinda qo'yildi.
Mana bu yerda chavoklar ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham ishlayapti. Mana chavoklar. Juda zich. Mana ishlayapti ular. Tez ko'payishini hisobiga ham, balo yetgan chavoklar sababi oziqani yangi berdim ularga. Oziqani yangi bersangiz, ular tez katta-katta bo'lib ketadi mana. Bilasizmi? Bitta 70 xil chavoklar kattalashib ketgan. Oziqa har ikki oyda oziqa berib boriladi. Buni o'rgatamiz, qanaqa berilishdi. Chuvalchilar zichlashib ketaveradi-da. Zichlashgandan keyin xaridor ham ko'p deganda buni. Ana shu holatda xaridorlarga yetkazib beramiz. Bu qarang, xomadorlar. Tuxum qulishga tayyor bu. Tuxum qulish tayyor. Chuvalchining eng kattasi mana shu bo'ladi. Uzunligi ham juda uzun bo'lmasa ekan-a? 7, 8, rasa bo'lsa 10. Mana tuxumlarni ko'ryapsiz. Bular ko'proq oila bo'lib yashaydi. Mana shunday. Hozir qanchada tayyor bo'lyapti shu begomiz? Yozgi kunida tez bo'ladi. 3 oy, 4 oyda begomiz tayyor bo'ladi. Yozgi kunida. Qishgi kunida juda ko'proq 5-6 oyga qarab ketaveradi. Bir yilda 2 marta begomiz olaverasiz-da o'rtacha uy sharoitida. Uy sharoitida. Misol uchun yozgi kunida demak tez tayyor bo'lishini ki, ob-havoga ham bog'liq. Chunki havo issiqligini hisobiga 10 kvadratdan 4 oyda 500 kilo begumus osiz bo'ladi. Bu yarim tonna degani. Bu degani 1 sotikdan 5 tonna deganida. 4 oyda. 4 oyda. 8 oyda 10 tonna degani. Masalan, mana shu 3 sotik bo'ladigan bo'lsa, sotikcha kattaroq. Osiz bo'ladi-da 20-25 tonna. Qo'shadigan bo'lsangiz 30 tonnagacha osiz bo'ladi uyda. Pulga chaqsa 2 mingdan 60 million pul bo'ladi. Qancha buni kattaroq joyga solsangiz, shunchalar ko'p pul degan. Mana hozir mana shu joyda bor-ku. Uyda bolalar ham suv sep tursa bo'ldi. Mehnati juda unaqangi mashaqqat emas. Boshqa ham qilib yuraverasiz. O'sha ekin ekkanday gapda bu. Bitta qarab qo'yasiz boshlanishida suv berib qo'yasiz. Mana. Bu yashillar masalan, mana bozor sotiladigan yashillar. Bu chuvalchinga to'ladi bular ham. Oziqaga chiqadi tepaga. Oziqaga chiqadi. Hozir buni ustiga poxona solib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Tezroq chiqib qoladi salqin. Hatto bir ko'rishsizlar, ko'ringlar deb poxonlarni olib tashladim. Keling, men sizlarga birinchi boshlagan joyimni ko'rsataman sizga. Mana chuvalchingni birinchi olganimizda mana shu joyda yarimidan boshlaganman. Ha, shu joyda boshlangan. Shu katta biznes mana shu joyda boshlangan. Mana shu yerdan bag'ida boshlangan joy. Kichkinagina joyda. Ustozimiz Elbek aka kelgan, chuvalchining sotuviga mana shu yerdan keyin ko'paytirishni boshladi. Ishonasizmi, boshida ishonch ham bo'lmagan. Haligi dehqonchilikka ishlataman, o'xshamay qolsa degan fikr ham bo'lgan. Shu yerdan keyin ko'paytirib, hozir tadbirkor bo'lib ketdik. Bu endi begomiz bo'ldi. Ular o'zi tayyor bo'lgan, ha? Tayyor bo'ldi. Buni yaxshi qo'ysiz bo'ldi. Buni 2 marta, 3 marta o'zi chuvalchilarni olib bo'lganman. Chunki bu yerga obrotga chiqarganmiz. Tashqariga chiqarilgan. Ha, chiqarib, keyin betdan ko'paytirib ketaveradi. Endi hozir bu hovlidagi ish jarayonlari. Demak, hozir dala sharoitidagi ish jarayoniga ham boramiz. U joyda ham tanishib o'tamiz, xudo xolasa. U ikkinchi bosqichdan tushuntirib o'tamiz. Mana suv berishda ahamiyat beringlar. Suv faqat tepa yashikka beriladi. Qani aytdim-ku, chuvalchilarni qiynaymiz deb. Suvni bekka berasiz, tayaga bermaysiz. Chuvalchilar o'zi shunday avtomatik o'zi beradi. Nam tarafga qarab intiladi. Nam tarafga intiladi. Bemalol keyin biyogomsiz elib olasiz. Bitta qiyin joyi yo'q-da. Asosiysi jarayoni o'sha inson boshlashi, eng qiyini boshlashida aka. Birinchi qadam qarorga kelishi, bu qarorni qabul qilib, begomiz biznesga qiziqqanlar bo'lsa, sharoitlar bo'lsa, birinchi o'rinda boshlash. Boshlash kerak. Keyingi bosqichlar bosqichma-bosqich ketaveradi. Mana realni shu ishni bajarib kelayotgan insonlardan video qilib taqdim qilyapmiz. Endi biz qishloq hayotda yashaganimiz uchun ular go'y topish muammo emas. Bizda 200 ming, 400 mingdan topsa bo'ladi bu narsa. Hozir serob go'ymi? Ha, serob, qishloq sharoitida. Serob edi, endi pulga berishyapti. Oxir tekinga berishadi. Endi mana shu begomasiga elash jarayonini tushuntiray sizga. Elash jarayoni? Mana bu ikkinchi bosqich. Bildilaring, shu birinchi chuvalchi boqishni bildilaring, chuvalchini ko'chirishni bildilaring. Hozir qisqacha bo'lsa, mana bir sirlari bor, ularni ham sekin-sekin tushuntirib boramiz. Bu o'sha elagi. Ha, bu o'sha elagi. Ajratib olish uchun ishlatiladigan. Chuvalchini ajragandan keyin nimani o'zi qoladi. Begomiz o'zi qoladi. Mana shu 4 mm chetkamiz. Mana shu yerdan. Begomiz kuzatib borasizlar. Sizlarga begomiz bo'yicha qisqa-qisqa o'sha jarayonlarni
ijtimoiy tarmoqlarda yordam berishadi. Ukamizning kanallariga obuna bo'lib, demak, videoni opisaniyasida xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turasizlar. Begomuz Kokand kanalini kuzatib boringlar doim. Bu qo'lbola ekan, ha, qara. Bitta motor reduktor ham shart emas ekan, hozir menga. Buni o'zimiz xorgatimiz qilib berishdi. Xorazalaring bor bunda. Qulay chiqqan ekan bu. Xorazalaring seryozda. Men ishlashini tushuntiraman sizga. Abulotda aylanadi. Ha, ajrayapti o'zi mana. Mana mayin bo'la ajrayapti. O'sha qolib ketgan uncha-muncha hassashaylar ham ajraydi. Ha, o'tiradi qasdi. O'tiradi, mana chiqib ketaveradi u yashilga. Qo'rasiz, lekin qo'rqmasdan. Apparat kinemasdan. Ha, mayin juda mayin qolar ekan mana pastda, past qismida. Mayin Bitta qopiga misol 40-50 kilosi qaradimi yana? Namligini hisobiga 50 kilo. Bitta qop qancha bo'lyapti shunda? 100 ming bo'ladi. Bitta qop 100 ming so'm. Tabiiy mineral o'g'it. Eng qizig'i tekin narsani 100 ming qo'yadi. Sizlar ko'rib tekin. Bu o'g'itganda uyda misol uchun hammamiz ham modulga yubo. Albatta. Mana. Modul. Mana shu hamma ekinlar uchun kerak narsa. Tabiiy Diagomuz mana shu bo'ladi, hurmatli obunachilar mana. Eng qizig'i buni hidlab ko'ring, hidi yo'q. Hidi yo'q. Zaych hidi keladi. Ha? Nima hidi? Hidi yo'q. Bu o'zi go'yim bo'lgan. Bu go'yim bo'lgan. Qara. Alloh mo'jizasi. Bu ishni yana rivojlantirishsa bo'ladi, masalan. Bundan rivojlantirsa bo'ladi. Mehnat, harakat asosiysi xohish bo'lsa bo'ldi. Asosiysi xohish bo'lsa bo'ldi. Mana video o'tirib, o'rganishga O'zingiz bu biznes boshlagansiz. Mana atrofdagilarga ham o'rgatyapsiz, tarqatyapsiz, maslahatlaringiz berib kelyapsiz. Agar mana shunaqa qilib sifatli qilib begona chiqarib bersangiz, o'zimiz ham sotib yuboramiz. Xudoga shukr, klientimiz bu sohada juda ko'p. Ha, shu shuningasiga ham o'ylanishlari mumkin-da, shuncha chiqsa qayerga sotamiz deb buni. Klient serob. Serob-a bu narsaga muammo emas. Bahor kuzda uyingizdan kelib ketadi. Mesela men sizga adresini beraman. Uyingizdan kelib ketadi. Bo'lganda ham hozir juda ko'pchilik fermerlar qiziqib, ha, o'zlari ham kerak bo'lsa boshlashyapti. Ya'ni o'zlarini dehqonchiliklarida foydalanish uchun ham yo'lga qo'yishadi. Birinchi bu soha kirganimda klass 500 so'm bilan ishlasam. Eng sifatlisi 500 so'm bo'lgan. Mana bir xilga teplitsachilarga tekinga berganmiz. Tekinga berib, aka foydalanib ko'ring, natija oling, reklama qiling. Bilaylik natijasini deyasiz-da. Hozir shu insonlarga qani begon bo'lsa, hozir falon shogirdimizni chiqarib, mana begon bo'lsa bordi. Unga aytamiz. Chunki o'zimizda qolmagan bo'ladi. Demak, 2000 so'mdan kilosi sotilyapti mana. Oddiy bir go'ngdan mana shunday. Tabiiy o'g'it yetishtirilyapti. Mo'jiza. Haqiqatda ham hidi bo'lmasa ekan, boshida o'ylandim, hidi ozmas qolarmikan dedim. Yo'q. Buni eng bilishingiz mumkin mana. Rejissez bor-ku. Mana yana bunday bo'ladi. Ko'ryapsizmi? O'zining holati. Tozalanadi, shundan tozalasang chetdan bilsiz bo'ladi. Keyin mana shunaqa holatda 30-35-40 namlik holatda sotiladi bu. Chunki namlik holatda quvvat kuchli bo'ladi. Ha, qurib qolmasligi kerak bu. Qolmasligi. Agar misol uchun o'sha vaqtda sotilmay qolsangiz, nimadir bo'lib, bu narsani salqinga olib qo'ysangiz, xuddi shu namlik turadi, olib turmaydi. Namlik olib qo'ysangiz, turaveradi. Iloji bo'lsa quyoshdan saqlab, ha, salqin joyda. 5-6 yil turgan begon bo'lsa ham bor, kerak bo'lsa sozalarimizda. Haliga proba qilib ko'rishgan. Qasni yo'qotib qo'ymaydi. Faqat salqinda tursa bo'ladi. Salqinda tursa bo'ladi. Salqinda iloji podvallarda biz til bilan keldik. Qana savollar bo'lsa, bemalol beramiz, qo'limizdan kelgancha. Demak, hali shogirdimiz sizlarimizga. Akamiz telefon nomerlari videoni kommentariy qismini boshida bo'ladi va xudo xohlasa ijtimoiy tarmoqlarini ham opisaniyaga qo'yamiz. O'tib, begomiz yetishtirish jarayonini, Kaliforniya qizil chuvalchanglarini tabiiy sharoitda boqish usullarini akamizning ijtimoiy tarmoqlaridan kuzatib boringlar. Haqiqatan realni mana akamizning hayotlari va akamizning ish jarayonlari misolida ko'rsatib o'tdik.
Agar pul bo'lmasa, masalan, bu sohada buni aql rasm qilmaysiz. Albatta. Demalik bu pulni tikib olmaysiz, hozir ko'rsataman. Pul borligi uchun tikilyapti bu narsaga. Rivojlanyapti ham. Eng qizig'i bu soha rivojlanyapti borgan sari. Shogirdlar, 300 dan oshiq shogirdimiz bo'lsa, bekorga ular ergashgan yo'qda. Shu bilimni kuchaytirib, ular ham masalan ko'p shogirdim natija olgan. Natijaga chiqdi. Mashinaga shogirdlarimiz 5-6 ta bo'lib qoldi, xudoga shukr. Natija olyapti-da. Albatta. İloyim barakasını versin. Barakasını versin İloyim. Hamalarına baraka versin İloyim. Şu duamız bitti şu. Barakasını versin. Barakasını versin. Baraka da uzun bu saha. Elbette. Barakasını bir gene çoğu değil mi araştık? Rıvajdan gene var. Bir kıvadı çuvalıcıyından şunca kıvadırat. Bu üyümüzde ağzı boş kıvadırat kuramız. Bir kıvadırattan boşluyorsunuz? Bir kıvadı 2 yarım milyon kıvadırat diyor. Haa. Uşa bir çökke bir kıvadırat soğansız hala az. Kupçili şamaydı. Kısa kutabı doğru kemiydi. Mesela bir kıvadı 10 kıvadı doğru. Allah baraka bergandan keyin bandasiga nima emasda yo. Albatta. Bu tabiiy ravishda ko'payadigan narsa bu. O'z-o'zidan ko'payish jarayoni juda tez bo'lgan akamizni mana misollarda ko'ringlar. 8 oylik natija. 1 yilga ham borgan yo'q. 6 oyda mehnat qilib begomimizni yetishtirishdi. 2 oyda mana yana qaytarib o'tamiz. O'sha jentrani 2 oylik natijaga olishgan va bitta malibuni pulini hozirgi boradigan joyimizga tikishdi. Eng qizig'i 2 oy shu. 2 oyda bir 60 kişi 70 kişi sattığında misal için bir kıvaratta 5 kıvaratta 10 kıvaratta misal için de bir kıvaratta maaşına bulup çıksan yok da en kızı rastgatım neyim çıkarak koyuldu rastgatı çıkarak şulakı bulacağım ben bu yarım mülkü şulakı bulacağım atarak ki koyul geliler şulakı bulacağım birinci bir katarıdı azıqa bölgenizden iki katı akılarsız değil mi? Hake bu uşa malibunu pulu ketke yani bitti malibunu pulu sarflengen joy o düşündü bu endi doğrusu uzun hayran buldum güzel ajoyib tayyorlangan ekan da bo'ylari, razmerlari bular hammasini aytasiz? Hammasini hozir tushuntirib o'tamiz. Bu joy misol menda yo'q edi. Bu sohada ko'pchilik kaptiv olyapti. O'zingiz ko'rasizlar, malib olyapti. Bu daromadidan-da. Bizda ham xudoga shu imkoniyat bor edi. Yer oldim men. Men 8 sotlik bu joyda yerda 13 yarim mingga oldik. 135 million, 140 million atrofida pulga oldik-da. Mana mana fevral oyidan ustiga tushgan. 0 dan ustiga tushib, o'sha biz o'zimiz aytgan projekt bo'yicha qilib berishdi. Siz biznesni rivojlantirish uchun o'zingizga investitsiya qildingiz. O'zimiz pul tikdik-da. Endi bu narsani bu 500 kvadrat joy. Bu 8 sotlik joy mana shu 6 sotlik joyga qilingan joy. Hozir ko'p aytyapmiz, bitta malibuni puli ketdi, ya'ni 30 ming atrofida sarflandi. Demak, yerni olishga mana betonni quydirish, ustida ishlatish. Endi bu qancha kutilyapti aka, to'g'risi? Yarim oy vaqt sarfladim shu yerda bitirish uchun-da. Bitishini o'ziga shu yerda. 3 yarim oy vaqt ketdi. 3 yarim oyda topgan daromadimni sarfladim mana shu yerga. O'tgan videolarda aytib o'tganman, shu mashina olgandan keyin endi biz oddiy qishloqdagi odammiz. Ko'p pulimiz bo'lmagan. Iloji yo'q, o'z chuvalchini o'zidan chiqarib o'ziga yuqirib berdik-da. Daromadimizdan-da. Mana shu narsani hozir qanday qilinish, hamma sirlarni tushuntirib o'taman. Bu proyekt ne bo'ldi? Nimaga misol uchun joylar uklon qilingan? Misol uchun mana keling. Mana mashina keladi. Go'ng keladi. Go'ng kelib turib, mana shu to'kib beradi go'ngni. Mana pastlikka to'kadi. Ha. Pastlikni ko'ryapsiz? Uklon. Ha, uklon bo'lgan ekan. Uklon. Kolodoska moslangan. Kolodos ikkita. Kolodos ham bor, ro'parada kolodos. Bu alohida kolodos ketadi, u aqqara uklon, buni bu tarafga qarab uklon. Chunki kolodosda to'liq qolmas kerak-da. Tezroq chiqib ketish kerak-da. Katta obyomda yuviladi. Betga bemalol 3ta pirsitda go'yinda egallaydigan joy. Bemalol. Mana shu narsani yuvib chiqarib yuboriladi. Keyin mana buni ko'rib turgan joylaringiz bormi? Yo'laklar. Yo'laklar, ha. 10 santimetrga uklon. Bu tarafga kelgan uklon. Bu nimaga qilingan? Agar misol uchun go'ng ko'payib ketadigan bo'lsa, go'yinni bu tarafga qo'yib yuvsa ham bo'ladi. Ha. Endi qishda yomg'ir bizda ko'p yog'adi, voyda bilasiz. Yomg'ir suv baqir oqib ketaveradi kolodosga. Suv qolib ketmaydi bu yerda, chiqib ketadi hammasi. Hammasi o'ylangan. Mana bu yerda 2 sm. Ha, tepa qismi 10 sm. Shuni hisobini qildik. Endi mana bu joylarga kelgan bo'lsak, mana bu 20 sm. Beton 20 sm. 15 qilsangiz ham bo'ladi, masalan, kattalashtirsangiz ham bo'ladi. 20 ni ma'qul ko'rdik. 20 sm. Bo'yi 50 sm. Bo'yi 50. Maksimal 40 sm gacha tushib olsam bo'lmaydi. 40 sm. Betonni yashillik hisobini ham qildim-da.
Ben belki yaşlı hesabını yapıyordum. Yaşlı hesabını kıldım. Çoğal için ovalış hesabını kıldım. Kim bette işle açtı hesabını kıldım bana. Bette benim oğlum 5 liride uzun 5 lira yaptırıp işlesiz bulardı. Sağolsun. Poxol tashlash, yig'ishtirish, suv sepish. Mana sani hisobini. Mana yo'laydi ham, lekin zo'r o'ylayapsiz aka. Unumli foydalanamiz biz joydan. Ham bu yo'lay vazifasini bajaradi. Mana. Ham yo'lay vazifasini bajaradi, ham oziqa. Ham oziqaga. Bu yerda ikki xil oziqa tayyorlasiz bo'ladi. Masalan, yulgan imkoniyatingiz yo'qmi? Ikkinchi texnologiya bor. O'sha nam go'ngingiz deb, shu somonga aralashtirasiz, chovib turib, nomiga suv sepib qo'yasiz. Şu cüce tayyor bulurlar. Şu cüce iki öyle mi? Sonra çünkü oğuz kızıp küyüp tayyor gibi. Çoğul için yumazsan desizden bulurlar. Hani uz gelişe teknikler bu. Karolar bu. Onu burada tamam. Burada tamam. Bu şu çoğul için. Bu yumazsan bir işin sürülü. Ha, çoğul için satı alışkenden ki hemen carayan ipiden iğnesi geçecek. Daha olası burada tamam. Açıktan açık. Bu biznesden ait bootcamp'ımızı uz gelişe basışları var. Birinci, ikinci, üçüncü basışları var. Kledigen işler var. Bu şey işlerdi. Bacarış gerek. Amalda kursatıp bir ama. Çünkü yani hem bir asırak çünetti insanlar. Yani bu şartta göre de ilacı barca sağol bulmasa kıynelmeydi. Kıynelmeydi. Demek bu yollarda siz basıp ötüyüz. Bu yozist tabi ravişte bakıp gördüyüz. Her hal usullerde bana hazır geçe bana bu usulde hem demek bu yengi usul değil mi bu? Yengi usul. Yengi usul. Bak bana bu akışki tayyor joylara turup da kendimiz o da olasa koçurlar da bekle. O da olasa ikinci videolarımızda betke çuvalçıyla okuyamızı video kılamız. Bugünler çoğdayımızdan ki, işte bu günler yürüp duruyor. Hemen esasen video yapıp veremez. Baskıç mı baskıç, daha olası ki tabi. Daha olası, ben şu kanalda zorlaşması derim. Daha olası. Baskıç şunu duramız. Daha olası o videolardan koyamız. Kimdaki organış mahcup olsa, yine kaytar butamız. Telefon kılıylar, satı alıylar, biznesini başlayılar. Daha olası. Bette bir ofis kıldım. Daha olası. Firmamız naşitte bulur. Bette ofis kıldı. Bette ofis. Çala halatı da. Ustalar İşleşer değil mi? İşleşer, işleşer. Burası ben bitti kadar koşatmayı dedim de. Nol'dan çünkü adam dediler ki kıynelmeydi. Kıynelmeydi. Bana kalabalık koşatmayı dedim ya. Su ketiş için mucallayım ya. Su şetten çıkıp gitti. Birbirini çıkar odasın. Taşkardı ikinci. Taşkardı ikinci çıkar odası da. Bettim teş payma yağını. Su şovla git oraya. Bana yoyulay koyayım. Bana ikide bir yer açtırım. Kottar o. 2 metre kılınca. Kogöle hemen bir 60 tane kılınca. Nargile 1.60 bu 2 metr. Nima endi? Buning o'ziga yarasha bitta sirri bor. Buni keyin yana bir sizlarga ko'rsataman. Keyingi videoda xudo xolasa, hamma sirlarni ochib yubormaylik. Keyin yana tushuntiraman, nima 2 metr qilinganmiz, nima yetga 1.60 qilingan. Maqsad sifatli biogomo saqlash. Xudo xolasa eksportga chiqarish. Hali kimlardandir, kimlardir yerlari bor-da bu ish. Bu ish. Dadasi olib qo'ygan yoki opa qism meros qo'ygan. Ana shunaqa joylarga agar shu ishlar qiladigan bo'lsa, ish 5 ta, mana. Hozir kichkina joydan ham shuning uchun bo'yicha yaxshi daromad olsa bo'lar ekanda. Hozir betdan ko'zlab turgan daromadimiz juda katta. Biz o'ylang 500 kvadrat chuvalchang. Bet 500 kvadrat. 500 kvadrat chuvalchang o'g'it chiqaryapti. I chuvalchang sotuvga chiqyapti. 1 kvadrat chuvalchang narxi 1.5 million so'm. 1 kvadrat. Endi hisoblab olishaversin. Endi odam o'zi matematika hisoblab olishaversin. Eng qizig'i bu rivojlanib kelib turgan biznes. Şu rivojdan. Bu endi xudo xolasa, xudo xohlasa bu soha o'lmaydi. Masalan 5 yil yo 10 yilda chuvalchang sotishi to'xtash yo sekinlashi mumkin, biogomiz xudo xolasa o'lmaydi. Sababi hamma tabiiy narsani sevadi. Yaxshi ko'rmaydi, sevadi. Shirin mevani hamma yaxshi ko'radi. Albatta. Endi asosini chuvalchang qilib beradi. Endi eng qizig'i biogomizni padelka qilib bo'lmaydi. Iloji yo'q uni. Uni go'yni maydalab bersangiz natija qilmaydi-ku. Albatta. Foyda bermaydi. Mutaxassis shuni ko'rib turib, biogomosni go'yni bilib beradi. Shuning uchun hozir bu yerdan olgan biogomosniga mazza qilib yashasiz bo'ladi. Uy sharoitida. Eng qizig'i buni ko'payish jarayoni juda tez ekan. Ko'payish jarayoni juda tez ekan. Hattasiga ko'payadi. Bular tuxum qo'yib, tuxumlaridan 3 tadan 7 tagacha, 10 tagacha chuvachan chiqib, endi ma'lum bir qismi tirik qoladi, ishlab ketadi. Ishlab ketadi. 50% tirik qolganda ham aka sizga juda yetadi. Bittim milyon milyon çuvalcığım bu arada. Kail doğrusu. Bittim nasıl anlatışı ki çuvalcığım mihir çıkıyor ya. En kattı nasıl maaşı. Doğrusu kabul edilen mihir çıkıyor yanda. Mihir çıkıyor nasıl o adam sevip işte kılardı. Ben hiç kaçan gün işgal yapmanı cırken mi gelmem şu gün geçedi.
Jerkan mıyız? Tırıçlıyım şundan. Elbette. Şunu akarsan çıralı çöverim ve maşın emin yaptım. Şunu akarsan ben 3 askerle aldık. İl yurtta faydası değil yaptı. İl yurtta faydası yaptı. Kimdirler tane yaptı. Onun için oylili işlem işle kurdu. Uyuyor mu yaksı? Yaman var. Hmm. Benim biznes günü açtım. Tellerim. Biznes sahasını. Yaş kurup kaldım. Muhullas. Yaşıyken de. Doğulas. Oğla bu sefer yine kufalamız. Bu oyunda boşlanış noktası. Kim yeter doğu doğulası. Güvende okey gelmez. Güvende uygarlarımız. Çuvalçıyla sahgarlarımız. Çuvalçıyla işlep duyan hattını videosunu çıkaramız. Bu şey cara yandı. Güzel atı doğulası. Doğulası. Hurmatli obunachilar, videoda aytib o'tgan edik, boshrog'ida, demak, boqqa ham boramiz deb, bu joyda ham boshqacha usulda boqilyapti Kaliforniya qizil chuvalchanglar. Zo'g'dan aka ham bu joyda ham batafsil gapirib o'tishadi. Xudo xohlasa, keyingi qismlarimiz mana shu bog'dan bo'ladi. Asosiy videolar shu bog'dan bo'ladi, chunki bu joyda abiyom katta. Bu yerda abiyom ko'rsiz ko'rdim, nihoyatda abiyom katta. Asosiy daromadimiz mana shu bog'dan. Hozir shu joydan bu asosiy asosiy daromad, biyagomiz hammasi mana shu bog'imizdan chiqadi. Chunki bu yerda biz yumasdan chuvalchangga beramiz. Bugun beramiz. Bugun yozib aytdim yuvmasdan. Yuvmasdan berish texnologiyasi. Mana ko'ringlar. Mana shuni ko'ryapsizlarmi? O'zgarishi hidi ham bor. O'zim bilinyapti, hidi ham bor. Endi bu yangi o'nglarni quritib o'tirilmaydi-da. Mana shunaqa o'zimiz somonimiz bor-ku. Somonimizni aralashtiramiz. Albatta 2 pirsib go'ng. Masalan, chop yorilgan-a bu. Mana molxona ko'ryapsiz. Mana shu go'nglarda baqa bizga olinyapti. Mana ko'ring. Mana shu molxonadagi go'nglarni olib baqa o'tilyapti. Ro'paradagi molxonani? Ha, go'yo sotib olib olinyapti. Endi bitta emas, ko'proq olamiz biz. Bizga ko'proq go'ng kerak bo'ladi. Xolos, mana shu somon, oddiy mana shu somon, mana shu go'ngga aralashgandan keyin bu yerda chirish boshlanadi. Kimyoviy jarayon ketadi? Kimyoviy, tabiiy jarayon. 70 gradusda bu go'ng qiziydi. Qizish jarayonida bizga 2 oy, 2 yarim oy vaqt kerak bo'ladi. Bu yerga hech qanaqa suv berilmaydi, suv yuvilmaydi. Ya qisqa qilib suv sep qo'y, ozroq qilib. Deylik. Go'ngni qizdirish uchun ozroq suv berib qo'yamiz. Nomiga. Keyin o'shani bitta dimlanadi, mana shu yerda go'ng qizishni boshlaydi. O'sha sidiga gazlari hammasi chiqib ketadi. Bitta narsa bitta ahamiyat berish kerakki, agar bu yerga jiddiy e'tibor bermay qo'ysangiz, mana shuncha go'ngdan go'ng o'sha ayriladi. Sababi har hafta buni yaxshilab ko'ramiz. Yaxshilab sovib chiqiladi. Sovib chiqib yana boshqatdan uyib qo'yarsa, yana ozroq suv sepib qo'yasiz. Aralashib turish kerak ekanmi jarayon? Har haftada bir marta agar aralashtirmasangiz, go'ng qizib ketadi, kuyib ketadi. Hali ko'p aytganda ko'panay bosib ketadi. Bizda ko'panay bosib ketadi. Chuvalchangga shunaqa ozroq qilib beramiz, o'ziga yarasha texnikasi bor. O'sha har hafta sovib 2 oy, 2 yarim oyda ob-havoga qarab issiq bo'lsa tezroq tayyor bo'ladi. Qishda ham qilsa bo'ladi bu narsani. Tezroq tayyor bo'ladi. Bu tarafta yoladi, chuvalchanglar bor hozir. Ya, bu yerda har bir ko'rgan joyingiz 100 kvadratdan oshib, bittasi. Bu yerda hech qanaqa shlaka bloklarsiz, hech qanaqa beraysa texnologiyasiz, yerni o'zim tekislab turib, go'yni solib, chuvalchangni boqamiz. Mana tabiiy sharoit, eng tabiiy sharoit shu hozir. Bu endi hamma ham bo'ldi degani. Hamma ham bo'ldi. Rasxod go'ying pahol. Ha. Plus mehnat, ozgina mehnat. Mana bu tarafta ham o'sha tayyorlash jarayoni boshida ham ketyapti. Bu 2 oy. 2 oyda tayyor bo'ladi mana shu. 2 oyda. Ha, bir pirsib go'ngga, gazdagi go'ngga bitta pirs yetadi. Bu degan 10 foiz to'g'ri keladi-chi? Go'ng jalni qayin ko'p ham qo'shmas ekan-a? Bir dona 10 ming so'mlik somon ketadi. Jarayonni tezlatish uchun qo'shilyapti. 200 minglik go'ngga 10 ming so'mlik somon aralashtirib qo'yasiz. 2 oyda vaqtingiz ketadi. Bu go'ngni yuvmasdan bermoqchi bo'lganlar uchun-da. Bu tarafda bosh bor tarafida aralashtirilgan. U aralashtirib bo'lgan. U tayyor bo'lgan. U o'zi kuyib bo'lgan, tayyor bo'lgan, somoni ham qolmagan. U tayyor, u solishga tayyor o'zi. Solishga tayyor. U solishga tayyor. Hurmatli obunachilar, mana bu tarafda hammasi o'z chuvalchangi bor hozir tayyor. Baholi ishlayapti. Shu hovlida ko'rganimizda bu yerda ham hozir ishlash jarayonida. Keyingi videoda to'g'riroq ma'lumot beramiz, xudo xolasa. Shu sohani rivojlantirib turganimizda mana shu bog'imizga ham o'g'it solish maqsadi mana shu yerga joy qilganmi 100 kvadrat joyiga-da. Birinchi ko'paytirgan joyi mana shu birinchi qator bo'ldi-ku 100 kvadrat. Bu yerdan ishonsiz qishi bilan chuvalchang sotdik. Allohga shukr, daromad zo'r bo'ldi. Qishda shu yerda bo'ldi asosiy. Asosiy shu yerda bo'ldi. Qandaydir mana shu yerda bizni nimamiz rivojlanish tezlashib ketdi. Jentrani mana shu yerdan olganmiz, mana shu yerda o'zida. Barakali bo'lgan ekan. Barakali. Biz betga biz yashik qo'ydik mana. Yashikdan ko'ryapsiz. Chuvalchangda o'tyapti hozir. Begomiz tayyor bo'lgan, chuvalchangni ajratib olish jarayoni. Oxirgacha yashik qo'yib chiqqanman. Mana oltasi bo'shatamiz. Oddiy yashik. Bismillah.
Teyde bir gömüz. Teyde ben azok. Hatta da kurtulgen, albette yaş kolum meyattı. Çuval çiğni kurasın ama. Bana çuval çiğni. Yaş ki kana ut çiğni kuruyorsun. Çıkıp geliyor artık ya o zaman. Cüda zıç. Teyde çuval çiğni koptu. Bana teyde çuval çiğni kop. Asos çuval çiğni yaş ki çıkıp geliyor yaptı. Bana gari. Hamad onlar mı? Ula hazır mazakli ya bu çuval çiğler. Çünkü yenge azıqa vergen ben de. Teyde azıqa yok. Balları yan bari gen kurun da azale tukumunu açıp çıkan meydeleri. Hani? Ha, küçüğüne küçüğüne meydeleri yan bari. Ula mazakı işleyip taz. Cüda zıç eken hakikaten. Bu yaşıydı çıkış olmadı. Bunu şimdi yaşıydı optırıp sat var sizden bu durat da. Tayyor eken de bu. Tayyor ha, bunu somallanınca opta işleyiz. Hani? Hani? Kupra oldu bitti. En kızıqı bitki 500 yaşı koydum hazır. 500 de. Şimdi uyuyun değil mi? Bir kıvada çuvalçın, bir kıvada çuvalçın, 8 yaşı gibi olsa, 500 yaşı tuğla turup hazır. Hemen de var. Hemen de var. Şimdi kaç daromat kütüp durduğunu yani, biliyorum. Doğru ya. Kısablaşı uğradı şimdi. Ya bitti mahtanı şey yok. Burası abim bitti 1000 kıvada. Bana şu yüzden 1000 kıvada. Yüzden taşıkar. Haa. Ben kuruyordu. O şu ahır tirek geçe, çuvalçın. Tirek ahır geçe. Tirek ahır geçe, çuvalçın. Kuruyla o boş joydu, o ahır geçe. O birinci yapım. Bir kıvada kupaydırış mümkünmez. Biz gibi başta bir kıvada negatifle bu gül. Eşan mı siz kelin bana? Haklasam ustazımla çakırışım mümkün. Hiç kimle başa çuvalçın ama gelme. Bir kvadratdan mana shunchalik. Barakani Alloh bergan. Alloh bergan. Endi hamma cho'lchin boqadi, har xil ko'payadi. Ha. O'rgatamiz qo'limizdan kelgancha o'sha narsani qilsa, uni ham ko'payadi. Xudo xolasa. Mana yashillarda qarang, hammasi o'tyapti. Mana keyin qarang. Hamma yashil deyarli cho'lchilar mana o'tyapti. Mana ni ko'tarib qarang. Mana. Hamma yashillar. Bu tashqarida yashillar, ichkarida yashillar juda zich bular. O'rta ro'g'dagilar. O'rta ro'g'dagilar juda ko'p. O'rta ro'g'dagilar. Chunki o'rta ro'g'dagilarni haliga bir xil inji xardor bo'ladi, aka zo'rlab bering deydi. O'rta ro'g'dan beraman. O'rta ro'g'dan. Mazah qilsin deymanda. Zo'rdan aka, va realni natija ko'rgan shogirdlaringizdan birlari. Ismlari Bekmurodjon. Yoshlari 21 da. Farg'ona viloyati Bog'ot tumanidan. Men birinchi shu sohani boshlaganimda o'sha oldim turib, labbay deb hamma mehnatlarni birga qilganmiz. Telegram gruplarda yurtganmiz. Mana xudoga shukr, shunga yarasha natija qildilar. Mana ota-onalar ham ulardan juda ham xursand. Mana o'zlaridan eshiting, bemalol gapiring. Rosh kungacha sentabr oxirida boshlagan bo'lsak, o'rtacha hisobda 100 million atrofida daromad qildik. Sentabrda boshlagansiz, necha oylik bo'lyapti hozir? 9 oy. 9 oylik natija juda ham zo'r. 7 oy boqqanmiz. 100 million so'mda 2 oy atrofida sotdik. Sotuvdi o'zidan 100 million hozir bo'lgan. Juda ham zo'r. Shortlarning sonini ham ayting. Shortlarimning soni men shaxsan o'zimda 40 tadan oshib qoldi. 40 tadan oshib o'zingiz. Asosiy shogirdlarim Voxatarab, Samarqand, Buxoroda bo'ldi shogirdlari. Va internetda bizdan ko'ra yaxshi biladi, ijtimoiy tarmoqda yaxshi nima qilib gaplashib, o'qitib. Natijalar zo'r. Natijalar zo'r berishdi. Xudo xolasa. Endi hozirgi kunda hamma ijtimoiy tarmoqda o'qib qolganligi uchun bu sohani bilimda egallagan odam. Hozir ijtimoiy tarmoqda demak, qaysi biznes turi bo'lsa ham tarqatish oson, ko'pchilikka yetkazish oson-da. Biz ham demak shu ko'pchilikka yetkazish yo'lida xizmat qilyapmiz. Xudo xolasa mana obunachilarimiz ham shu biznes boshlayman deyishgan insonlar bo'lsa, bemalol telefon qilishaveradi. To'lovlar qanaqa bo'lyapti endi hozir? Ular hozirgi kunda xohlagan usulda. Tabiiy o'g'itlar MC degan firmamiz bor. Shu firma orqali biz shartnoma qilib o'ramiz. Bankdan bizni firmaga pul o'tkazib bersa, biz o'sha mijozga yetkazib berilaveradi. Bemalol o'zimiz o'rgatamiz. Xudo xolasa. Hamma bosqichlar ko'ryapsizlar mana akamiz o'zlari hammasini aytib o'tishdi. Endi aytib o'tilmagan ma'lumotlar bo'lsa telefonda xudo xolasa, ha? Olissa chuvalchanglarni jarayonlar o'rgatib qo'yiladi. Xudo xolasa aka. Keyingi videoda bog'dan batafsil video ketadi. Mana shu ilo imkoni bo'lsa video qilamiz. Mana shu go'ngdan solish jarayoni va mana chuvalchanglar tayyorlari olingandan keyin begomusni ajratib olingandan keyin yangi qo'yiladi. Bu jarayonni ham video qilamiz. Videoni ko'rib o'tdinglar, shu joygacha ko'rganlaringiz uchun alohida rahmat. Kim qiziqqan bo'lsa, akamizning telefon nomerlarini ekranga qo'yib qo'yibman. Ekranda akamiz telefon nomerlari bo'ladi. Xudo xohlasa, shu biznesni boshlayman, yurg'izdiraman, qiziqdim degan insonlar uchun beminnat maslahatlar berishasiz o'g'lim aka. Xudo xohlasa, yana bir bor qaytarib o'tay.
o'zim shu biznesni xudo xolasa boshlamoqchiman. O'zi anchadan buyon qiziqib YouTube videolarni ko'rib kelayotgan edim. Xudo xolasa. Nasib ekan-da. Yaxshilikka bo'lgan ekan, nasib ekan, ko'rishdik xudo xolasa. Yaqinda olib ketaman, xudo xolasa, olib ketish jarayonida ham videoga qo'yamiz, syomka qilib, o'sha uyda joyim tayyorlab, xudo xolasa. O'zimiz bosh qosh bo'lamiz, albatta. Xudo xolasa o'zingiz o'rgatasiz. Hurmatli obunachilar, men o'zimni praktikamda shu biznesni ko'rib o'tasizlar. Noldan praktikamda ko'rib o'tasizlar. Sotib olishni xohlaganlar telefon qilinglar. Bexijolat. Chunki men biror narsani tavsiya qilsam, birorta biznesga oid yoki mahsulot reklama qilsam, ko'rsatib o'tsam, o'zim surishtirib, o'zim ishonchim komil bo'lgandan keyin ko'rsataman, o'zlaringiz juda yaxshi bilasizlar. Telefon qilinglar, bog'laninglar, yangi biznesni boshlanglar. Xalqqa, yurtga foydalanib tegsin, ilohim. Muhimi daromad qilinglar. Muhimi daromad. Boy bo'linglar. Muhimi daromad qilinglar. Rahmat.